Assalomu alaykum bizning qadrli Prime Mass Academy kanalimiz obunachilari. Men bugun sizlarga 2025-yil 27 dekabr milliy sertifikat imtihonlariga tushgan qiziqarli misolning javobini ko'rsatmoqchiman. Bu misolimizda ishlash uchun men 11 sonni A deb, 100 sonni B deb va shunda 111 sonni A plus B deb belgi olishni taqdim qilaman. Значит, yozamiz. Birinchi A ning 4-si qo'shilgan B ning 4-si qo'shilgan A plus B ning 4-si bo'lingan 2 ekan. Biz bu yerda A plus B ning 4 ga ko'paytirib 4-darajaga ko'tarib olishimiz kerak bo'lyapti. 4-darajaga oshirish formulasi bizda Pascal uchburchagidan foydalangan bo'lsak, 1 1 2 3 3 4 6 4 1. Значит, koeffitsiyentlar bizda bunaqa bo'lar ekan. A ning 4-si bo'lar ekan, B ning 4-si bo'lar ekan. Biz ko'chirib yozib oldim. A ning 4-si plus B ning 4-sini. Endi A plus B ning 4-sini 4-darajaga oshiramiz. A ning 4-si 4A kub B 6A kvadrat B kvadrat 4AB kub plus B ning 4-si. Xo'p, bunda nima hosil bo'ladi? Bo'lingan ikkisi ham bor. A4 A4. Ikkita A4'imiz bor bizda. 2 ga bo'lsak bitta A4 qoladi. Xo'p, 4 bu yerda B4 plus B4. Bu ham bizda ikkita B4. Nima hosil bo'ladi? Bitta B4 hosil bo'ladi. Bu yerda 4A kub B ni 2 ga bo'lsak ikkita A kub B. Xo'p, agar biz 6A kvadrat B kvadrat 2 ga bo'lsak 3A kvadrat B kvadrat qo'shilgan 2A B ning kubi bo'ladi. Bunda nima hosil bo'lyapti? Давайте A ning 4-si, B ning 4-si mana buni ikkidan olamizda A kvadrat plus B kvadrat kvadrat olib kelamiz. Ya'ni bizda A ning 4-si yozamiz. 2A kvadrat B kvadrat yozamiz, qo'shilgan B ning 4-si yozamiz. Xo'p, qolgan ikkita ifodadan 2A ni chiqarib oladigan bo'lsak, qavsda A kvadrat qo'shilgan B kvadrat qoladi. Bunda 3ta A kvadrat B kvadrat bor, biz ikkitasini ishlatdik. Bizdan bittasi qolishi kerak. A kvadrat B kvadrat qoladi. Birinchi ifodamiz A kvadrat plus B kvadratning kvadrati qo'shilgan 2A kvadrat qo'shilgan B kvadrat qo'shilgan A deb yozib olaman, buni o'rni almashtirib. Va keyingi ifodamiz A ko'paygan B ning kvadrati. Ya'ni A kvadrat plus B kvadrat A deb. Xo'p, A buni B deb belgi oladigan bo'lsak, bu bizda hosil bo'ladi nima? Birinchi ifodamiz bizda A ning kvadrati qo'shilgan ikkita AB qo'shilgan B ning kvadrati. Bizdan nima ekan? Bu bizda A plus B ning kvadrati ekan. Xo'p. Ya'ni bizda A plus B ning kvadrati chiqdi. Buni ko'rinicha kelib qo'yamiz. A plus B ning kvadrati bo'lsa buloq sarf etar ekan. Ya'ni bizda A plus B qolar ekan. A deb nima qanaqa ifodamiz A deb belgi oldik? Bu bizda A kvadrat qo'shilgan B kvadrat. Qanaqa ifodamiz B deb belgi oldik? Bu bizda A ko'paygan B ekan. Xo'p, bizda qanaqa sonni A deb belgi oldik? Biz 11 edi. 11 kvadrat ko'taramiz. 121. Xo'p, B qanaqa son edi? Bizda 100 ekan. 100 kvadrat 10000. Va A ko'paygan B bizda 11 100 ko'paytirib qo'yamiz. 11 ikkita 1100 ekan. Hammasini qo'shib qo'yamiz. 10000 1100, 11100 va 12000 yo'q. 11100 ga 121 qo'shib qo'yganmiz. 11221 chiqar ekan. 11221 sonimiz chiqar ekan. Xo'p, javoblarga qarasak, bu bizda to'g'ri otvet. Значит, biz misolni qanaqadir sodda usulga olib kelib ishlashga harakat qildik. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kanalni kuzatishda davom eting.